Demak, ruhim vaqtlararo kezib, bu ayolning tanasiga kirib olgan. Men hozir uyg'ondimmi? O'sha ayol bilan suvga qulagach, tanalarimiz almashib qolgan. Meni o'sha ko'lga yetakla. Biz aniq to'g'ri ketyapmizmi? Ko'l saroyda, to'g'rimi? Deyarli keldik, zoti oliylari. Ko'l anavi toshning orqasida. Chundoji ko'li. Mana imkoniyat. Zoti oliylari! Zoti oliylari! Bu xavfli axir! Men qaytaman. Hayotimga va qadrli tanamga qaytaman. Vaqti-vaqti bilan yaxshi ishlar qilaman. Xudoyim, Budda. Zoti oliylari! Zoti oliylari!